Assalomu alaykum do'stlar, bugun sizlar bilan Bill Gates ga aloqasi bo'lgan Microsoft Word dasturi bilan tanishib chiqamiz. Microsoft Word dasturi matnlar bilan ishlashda eng ko'p kerak bo'ladigan dastur hisoblanadi. Ushbu dasturni noldan o'rganib ko'rib chiqamiz bugun. Bu dasturda ishlash uchun avvalo shu dastur ichiga kirib olishimiz kerak yoki mana bu yerdan sazdat knopkasini bosib, dokument Microsoft Word ustiga bosib, yangi fayl ochib olishimiz kerak. Demak, mana hosil bo'lgan faylimizga nom beramiz. Ortiqcha knopka tugmalarni bosmagan holda, masalan, birinchi ish deb yozib qo'yamiz. Yoki ism sharfingizni yozib qo'yishingiz ham mumkin va enter knopkasini bosamiz. Endi bizda bitta Word fayl, yangi fayl hosil bo'ldi. Buni ichi hozircha bo'sh. Demak, bunda ishlash uchun sizga ikki marta sichqonchani bosgan holda kiramiz va bu yerdan demak ishni boshlashimiz mumkin bo'ladi. Aynan ko'rinishi turli xil versiyalarda har xil bo'lishi mumkin. Aynan bizda hozir 2016-yil versiyasi, sizda 2013, 2019, 2021 va hokazo yoki undan ham eskiroq bo'lishi mumkin. Demak, ba'zi hollarda farq qilishi ham mumkin. Men endi bu yerda eng ko'p tarqalgan variantini ishlatib sizlar bilan tanishtiraman. Birinchi o'rinda ushbu dasturda ishlashda navigatsiya qurilmasini bilishimiz kerak. Ya'ni aytaylik, biror-bir matn yozilgan fayl ochadigan bo'lsak, ko'rinish juda ham kichkina holatda bo'ladigan bo'lsa, unchalik nima yozilganini bilolmaydigan bo'lsak, buning uchun aynan ushbu matnni kattalashtirish shart emas, balki ko'rinishni uzoq yaqin qilishimiz mumkin bo'ladi. Buning uchun mana o'ng burchakda joylashgan masshtab bo'limidan plus yoki minusga bosish orqali yaqinlashtirish yoki uzoqlashtirishdan foydalansak bo'ladi. Mana plusni bosganda faylimiz bizga yaqinlashadi, minusni bosganimizda esa u bizdan uzoqlashadi. Bu narsani sichqonchada kontrol tugmasini bosgan holda, o'rtasini burgan holda amalga oshirsak ham bo'ladi mana. Oldinga jo'rasak bizga yaqinlashadi, kontrolni bosib turgan holda orqaga jo'rasak bu uzoqlashadi. Demak, navigatsiya bo'yicha asosiy narsalar tushunarli. Endi turli xil rejimlarda ishlashimiz mumkin. Ya'ni agar biror matnni biz faqatgina o'qimishni istasak, ya'ni uning ustida amallab bajarish emas, o'qishni istasak, buning uchun mana bu yerda yana o'sha pastda rejim chitenya bo'limi bor. Bunga bosib qo'ysak, demak, faylimiz bunday ko'rinishda o'tadi. Ya'ni bu yerda biz hech qanday o'zgartirishlar, tahrirlashlarni amalga oshira olmaymiz, shunchaki bu ishni faqatgina o'qib chiqishimiz mumkin bo'ladi. Agar uning ustida ishlamoqchi bo'lsak, keyingisi demak, razmetka stranitsa ustiga bosamiz. Undan keyingisi esa bu demak, veb ko'rinishdagi holati qo'shimiz ham mumkin. Ya'ni veb-saytda bizning matnimiz qanday ko'rinadi, shu holatini tanlashimiz ham mumkin. Demak, biz mana bu ikkinchisini tanlab qo'yamiz. Tahrirlash rejimida asosan ishlaymiz. Va bu yerda mana bu ko'rib turganlaringizdek tepadagi asosiy menyular, lenta bo'limlari ochilgan bo'ladi. Kompyuterimizga o'rnatilgan turli xil tillardan foydalanib, biror bir matnni yozishimiz mumkin bo'ladi. Misol uchun, pastki qismda o'ng burchakda yozilgan bo'ladi. Demak, ingliz tili bizda hozir tanlangan turibdi. Buni o'zgartirish uchun demak, alt shift tugmalaridan foydalansak bo'ladi. Bu yerda lotin tili tanlangan holda. Agar kirill tilida yozilgan bo'lsak, kirilcha yozuv deb yozmoqchi bo'lsak, yana alt shiftni bosgan holda o'zgartiramiz. Mana pastda rus tili tanlanganini ko'rishimiz mumkin. Xullas, mana shu ko'rinishda o'zimiz kerakli yozuvda yozishimiz mumkin. Endi ularni o'chirib tashlaymiz. Demak, o'chirish uchun o'sha backspace tugmasidan foydalanamiz. Ya'ni o'zidan kursorimizdan, aynan mana belgilangan kursorimizdan chap tarafdagi narsani o'chirish uchun backspace orqali yozilgan narsani o'chirishimiz mumkin. Shuningdek, delete tugmasi bor. Delete orqali kursordan keyingi harflarni o'chirishimiz mumkin bo'ladi mana. Delete ni bossak, o'zidan keyingi harflarni o'chiradi. Demak, biz yozgan matnimiz turli xil ko'rinishda, shriftda bo'lishi mumkin, lekin agar rasmiy hujjatlar, xatlar yoki qanaqadir mustaqil ish, referat ko'rinishidagi hujjatlarni tayyorlaydigan bo'lsak, bular uchun maxsus qabul qilingan format bor. Ya'ni rasmiy hujjatlar uchun maxsus formatdan foydalanamiz. Bu format aynan shrift turi Times New Roman, mana tepa tarafda shriftni tanlashimiz mumkin. Albatta, shriftni Times New Romanga o'zgartirgan holda, kattaligini esa 14 holatga o'tkazdirib, matn yozadigan bo'lsak, aynan mana shu matn rasmiy hujjatlarga xos bo'lishi mumkin bo'ladi. Bu yerdan Times New Roman tanlaymiz, kattaligini 14 qilamiz va yoza boshlaymiz. Alim Bahodir, birinchi juftlik, tarsiga, sababi tirbandlik. Bu holat
boshqa takrorlanmaydi. Ko'rtirganingizdek bitta namuna sifatida tushuntirish xati yozdik va buni aynan Times yuraman va 14 shrift ko'rinishini tanlagan holda yozsak, aynan yozgan matnimiz o'sha rasmiy hujjatga xos mos tarzda yozilgan bo'ladi. Shuningdek, bu yerda yana qolib ketgan narsa xat boshida tashlash. Xat boshida tashlash uchun esa tab tugmasini bir marta bossak, ana aynan o'sha xat boshida ham tashlab beradi. Keyinchalik boshqa matnni davom ettirish uchun yana enter tugmasini bosib yangi abzasdan yozadigan bo'lsak, xat boshini avtomatik qo'yib berishi mumkin bo'ladi. Enter bosgan holda matnni yangi abzasdan davom ettiradigan bo'lsak, mana bizga o'zi xat boshini keyinchalik yozib beriladi. Mana shu ko'rinishda rasmiy hujjatlarni yozishimiz mumkin bo'ladi. Agar bizda tayyor matn bo'lsa va uni rasmiy ko'rinishga o'tkazishni xohlasak, albatta birinchi o'rinda belgilashimiz kerak bo'ladi. Belgilash uchun esa maxsus tezkor tugmalardan foydalanishimiz ham mumkin. Ya'ni yoki shunchaki sichqonchani chap tugmasini bosgan holda kerakli joygacha tortsak ham umumiy kerakli matn belgilanishi mumkin. Bundan tashqari bitta so'zni belgilash uchun sichqonchani o'sha so'z ustiga 2 marta bosish orqali ham aynan bitta so'zni belgilashimiz mumkin bo'ladi. Yoki bo'lmasa bitta gapni, ya'ni nuqtagacha bo'lgan qismni aynan bitta gapni belgilash uchun Ctrl tugmasini bosgan holda o'sha gap ustiga bosadigan bo'lsak, mana ko'rganingizdek bitta faqatgina gapni o'zi belgilanadi. Yoki bo'lmasa butun abzasni belgilash uchun esa 3 marta bosishimizga to'g'ri keladi. 3 marta bosganimizda butun bir abzas belgilanishi mumkin bo'ladi. Butun matnni, demak 5 bet bo'ladimi, 10 betmi, 15 betmi yoki undan ko'p matnni hammasini belgilashimiz uchun esa shunchaki Ctrl va A tugmasini qo'shib bosganimizda butun matndagi hamma necha bet bo'lsa, hamma matn birgalikda belgilanib olinadi. Endi belgilagan holda biz ushbu matn ustiga qandaydir kerakli o'zgartirishlarni amalga oshirishimiz mumkin bo'ladi. Masalan, boya aytganimizdek o'sha rasmiy ko'rinishga o'tkazish uchun bu yerdan shrift turini tanlaymiz. Mana rasmiy o'sha Times ni yuraman va 14 shriftni bosadigan bo'lsak, umumiy ko'rinish aynan xohlagan shrift va kattalikka o'tadi. Undan keyin esa mana xat boshini qo'yib chiqishimiz mumkin bo'ladi. Yozilgan matnni tekislash ham muhim, ya'ni rasmiy hujjatlarda matn ikki tomondan tekislangan bo'lishi kerak bo'ladi. Buning uchun o'sha glavniy oynasidan matnni belgilab turib, masalan, chapdan tekislash, o'rtaga tekislash, o'ng tarafdan tekislash va ikki tomonlama tekislash turlari bor. Bu yerda tekislashni aynan shuni 4-inchisi bo'lgan ikki tomonlama tekislash tanlab qo'yiladi. Ya'ni bu umumiy matn uchun ishlatiladi. Shuningdek, butun matnni belgilagan holda qolgan tekislashlarni ham amalga oshirsak bo'ladi. Bu mana chap tomonga tekislash, bu faqat bir tomonga tortib tekislab beradi. Agar ikkinchi o'rtaga tekislashni tanlasak, bu narsa aynan ko'proq sarlavhalarda yoki mavzu nomlarini kiritganda aynan shu tekislashni ishlatishimiz mumkin bo'ladi. Shuningdek, o'ng tomonga tekislash bu o'sha arizalar yozganda, bildirgilar yozganda o'ng tarafga tekislab yozishimiz mumkin bo'ladi. Rasmiy hujjatning o'sha asosiy matn yozilish turi esa bu ikki taraflama tekislash hisoblanadi. Ba'zi hollarda kitoblar, hikoyalar yoki qanaqadir matnlar yozilganda yoki ma'lumot beruvchi matnlar yozilganda ham belgilangan holda ma'lum bir gaplarni yoki so'zlarni belgilagan holda ularni masalan jirni, ya'ni qalinlashtirish yoki kursiv, ya'ni yozma ko'rinishga, bosma emas, yozma ko'rinishga o'tkazishimiz mumkin bo'ladi yoki tagiga chiziq tortishimiz ham mumkin bo'ladi. Bundan tashqari ustiga chiziq tortishlarni ham amalga oshirsak bo'ladi. Buning uchun boya aytganimizdek, avvalo o'sha o'zgarish kiritiladigan matn belgilab olinishi kerak bo'ladi. Yana bu glavniy menyusida yana qanday imkoniyatlar bor? Aynan ma'lum bir matematik formulalar yoki tenglamalar yozilganda, misol uchun daraja ko'rinishini yozishimiz mumkin yoki kimyoviy formulalar, kimyoviy birikmalarni yozishda ham imkoniyatlar bor. Misol uchun 2 ning 4-chi darajasi va 4 ning 2-chi darajasi ko'rinishini yozmoqchi bo'lsak, avval matnni o'zini to'liq yozib olamiz va keyinchalik o'zgartirishimiz kerak bo'lgan qismlarni alohida belgilab olamiz. Shu yerda bitta kerakli belgilash funksiyasini ham aytib ketaman, ko'pchilik bilmasligi mumkin. Aynan matnni bir qismi emas, bir necha qismini bir vaqtda belgilash imkoniyati ham bor. Buning uchun misol uchun mana bu yerdan 4 ni, mana bu yerdan 2 ni bir vaqtning o'zida belgilamoqchimiz. Masalan, hammasini qo'shib belgilaydigan bo'lsak, mana orasidagi boshqa sonlar ham belgilanib ketadi. Buni alohida-alohida ikkalasini ham bir vaqtda belgilash uchun esa avval bittasini belgilagan holda, keyingisini Ctrl tugmasini bosgan holda belgilasak, aynan alohida-alohida bir vaqtning o'zida belgilanadi. Shundan keyin biz bularga o'zgartirish kiritishimiz mumkin bo'ladi. Misol uchun, mana jirni ustiga bosadigan bo'lsak, buni qalinlashtirib beradi. Bossak yana avvalgi holatiga qaytadi. Endi hozirgi holatda bizda bularni
daraja ko'rinishiga oshirishimiz kerak, ya'ni sonni tepasiga olib chiqishimiz kerak. Buning uchun esa mana bu главный menyusidan daraja, ya'ni nadstrochniy ustiga bosadigan bo'lsak, mana ushbu yozuvlarni matematik tenglama ko'rinishida olib keldi mana. 2ning 4-chi darajasi va 4ning 2-chi darajasi teng 32. Shuningdek, xuddi shunday masalan suvni formulasini ham shu orqali yozsak bo'ladi, ya'ni bu yerda H2O ni oldin oddiy ko'rinishda yozib olamiz va 2 sonni belgilagan holda pastki, demak, qismga o'tkazamiz va mana umumiy biz xohlagan yozuv hosil bo'ladi. Bu yozilgan matnda yozuvlarni har xil ko'rinishga olib kelishimiz mumkin. Misol uchun aynan o'sha glavniy oynasidan kerakli matnni belgilagan holda uning yozuv rangini qizil rangdan tortib, butun bir har xil ranggacha bor. Yoki pastdagi o'sha standartni ranglardan foydalangan holda, misol uchun yashil rangga yoki boshqasini sariq rangga o'tkazishimiz ham mumkin. Shuningdek, aynan yozilgan matnni belgilagan holda ustini ma'lum bir mana sariq yoki boshqa rang bilan bo'yab qo'yishimiz ham mumkin. Xuddi marker bilan chizib bo'yab qo'ygandek holatga o'tkazishimiz ham mumkin. Turli xil ranglar bor bu yerda, ulardan foydalanishimiz mumkin. Agar bu ranglarni qaytarib o'chirib yubormoqchi bo'lsak, aynan kerakli o'sha o'chirmoqchi bo'lgan qismimizni belgilaymiz va marker oldidagi strelka ustiga bosib, net sveta bo'limini tanlasak, bu yerda o'sha belgilangan chizilgan marker o'chib ketadi. Ba'zi hollarda biz olgan ma'lumot mana bunday faqatgina katta harflardan iborat holda bo'lishi ham mumkin. Bunday hollarda aynan rasmiy ko'rinishdagi matn yozayotgan paytimizda bunday matndan foydalanib bo'lmaydi. Shuning uchun ushbu matnni ham aynan oddiy ko'rinishga, ya'ni faqat bosh harflar katta harfga, qolganlari kichkina harfga o'tkazish imkoniyati ham mavjud. Ya'ni mana bunday holatdagi matnni oddiy kichkina harflar bilan yozilgan holatga o'tkazish uchun buni qayta yozib chiqish shart emas. Buning uchun buni ham belgilagan holda mana qo'shimcha oyna ham ochib beradi bizda. Register bo'limi, mana ko'rib tursa, register bo'limidan как в предложениях bo'limini tanlasak, mana yozuvni aynan oddiy ko'rinishga, ya'ni oddiy gaplar qanday yozilsa, xuddi shu ko'rinishga o'tkazib beradi. Yoki bo'lmasa bu yerda boshqa rejimlari ham bor. Ya'ni hammasini katta harfga qilish, hozirgi ko'rinishga o'tkazish yana yoki faqat kichik harflardan foydalanish, mana gap boshida ham, o'rtasida ham, mana nuqtadan keyin ham faqat kichkina harflardan foydalangan holda yaratilishi ham mumkin. Shuningdek, mana tepa qismida ham ushbu register oynasi bor. Bundan bosib ham o'zgartirsak bo'ladi yoki belgilagan holda o'sha qo'shimcha chiqqan oynadan o'zgartirsak ham bo'ladi, o'ng tarafni bosgan holda. Shuningdek, bu narsani oddiy garaj klavish, ya'ni qisqa klaviatura orqali ham bajarsak bo'ladi, ya'ni shift bilan F3 tugmasini bossak, ushbu rejim o'zgaraveradi mana. Shuningdek, glavniy oynasida ma'lum bir matnni belgilagan holda abzaslarni ham belgilasak bo'ladi, ya'ni interval. Har bitta qatorni pastdagi qator bilan orasidagi masofasi intervalni belgilasak bo'ladi. Buning uchun aynan kerakli qismni belgilagan holda mana bu interval qurilmasi, mana bu strelkasi ustiga bosamiz va bizga turli xil interval ko'rinishi chiqib keladi. Bu aytganimizdek, rasmiy hujjatlar uchun asosan 1.15 yoki 1.5 ko'rinishi ishlatiladi. Ya'ni ko'proq referat mustaqil ishlarida 1.5, xatlarda esa 1.15 ham qo'llanishi mumkin. Biz 1.5 qilib qo'yamiz. Ancha, demak, matnimizni yaxshiroq holatga o'tkazib beradi. Endi bu yerda juda ham muhim qurilmalarning biri bilan tanishamiz. Ya'ni misol uchun bizga shunaqa vazifa qo'yilganki, ya'ni ushbu yozilgan hamma matnni aynan bir xil rasmiy holatga o'tkazish kerak. Ya'ni rasmiy holat mana bu novi knopka yozuvdan bu yog'i rasmiy ko'rinishdagi yozuv deydigan bo'lsak, aynan o'sha qora rangda 1.5 shriftda abzas tashlangan holatga butun bir matnni o'tkazishimiz kerak bo'lsa, unda qaysi qurilmadan foydalanamiz? Buning uchun bizga format va obrazcha qurilmasi yordam beradi. Bu aynan yozuv stilini ko'chirish degani. Bu nima degani? Ya'ni yozuvni o'zini ko'chirish emas, balki butun bir yozuvni stilini, ya'ni uning qanday uslubini, deyarli kiyinish uslubini ko'chirib beradi. Buning uchun avval biz xohlagan stil yozilgan matnni belgilaymiz va ushbu format va obrazcha yozuv ustiga bir marta bosgan holda aynan o'zgartirish kerak bo'lgan qismni boshidan belgilaymiz. Va sichqonchani belgilab turib qo'yib yuborsak, mana ko'rib turganingizdek, pastdagi matnimiz qanday ko'rinishda yozilgan bo'lsa, qancha orasi ochilgan, qancha surilgan, qanday tekislangan bo'lsa, tepa qismi ham xuddi shu ko'rinishga o'tadi mana. Bittagina qurilma orqali hammasini bir xil ko'rinishga o'tkazishimiz mumkin. Yoki bo'lmasa, ushbu amalni orqaga qaytaramiz, ya'ni biror bir qilib qo'ygan ishimizni bekor qilish uchun, ya'ni bitta amal orqaga qaytish uchun
doim Ctrl Z tugmasidan foydalanamiz. Bu boshqa dasturlarda ham juda ham kerak bo'ladigan qurilma, ya'ni Ctrl Z doim xatomizni orqaga qaytaradi. Bir ishni xato qilib qo'ydikmi, Ctrl Z ni bosib, uni orqaga qaytarsak bo'ladi. Ctrl Z ni bosaman va mana yana o'sha eski ko'rinishga qaytdi. Oxirgi amalni bekor qildi. Endi boshqa yo'li ham bor, ya'ni buning uchun kerakli joyni o'sha nusxa olish kerak bo'lgan joyni belgilayman va Ctrl Shift C tugmasini qo'shib birga bosaman. Mana Ctrl Shift C bu aytganimdek butun o'sha matnni uslubini, stilini kopya qildi, ya'ni nusxaladi. Endi esa qolgan qismlarni ham belgilayman. Har bitta qismni birdaniga belgilash uchun umumiy qilib hammasini, faylni hammasini belgilash uchun aytgandek, demak Ctrl A ni belgilayman, ya'ni shularni belgilagan holda endi Ctrl Shift V tugmalarini bosamiz. Va bizda ko'rib turibsizki, butun bir matn, butun bir fayl ichidagi yozuvlar hammasi aynan bir xil rasmiy ko'rinishga o'tdi. Biror bir matnni belgilab, uni nusxalash uchun esa Ctrl C tugmasidan foydalanamiz. Mana ushbu matn qismini belgiladik va kerakli joyga sichqonchani bosamiz. Va bu yerdan Ctrl V ni bosadigan bo'lsak, aynan nusxa olingan matnni kerakli joyga qo'yib beradi. Shuningdek, belgilangan matnni olib tashlash ham mumkin. Buni umumiy olib tashlash uchun Ctrl X yoki Ctrl H tugmasidan, qattiq H tugmasidan foydalanamiz va ushbu belgilangan matn o'z-o'zidan yo'q bo'lib qoladi va o'zining xotirasida saqlab turadi. Keyinchalik yana Ctrl V ni bosadigan bo'lsak, aynan o'sha biz olib tashlagan matnni boshqa joyga qo'yishimiz ham mumkin bo'ladi. Ya'ni Ctrl C dan farqli ravishda bu nusxa olmaydi, balki aynan o'sha turgan matnni o'zini joydan sug'urib oladi. Endi ba'zida yozgan matnimizda bir nechta xatolarni amalga oshirishimiz mumkin. Bu aynan masalan o'zbek tilida biror bir so'zni noto'g'ri yozish holati ham bo'lishi mumkin. Aytaylik, qattiq h va h harfini ko'pincha almashtirib noto'g'ri yozib qo'yamiz. Aytaylik, masalan hayot so'zi aslida mana shunday ko'rinishda yozilishi kerak, ammo adashib, misol uchun h o'rniga qattiq h bilan hayot deb yozib qo'yiladigan bo'lsa, mana matnimizni bir nechta qismida qo'llanilgan deylik. Mana demak, bir nechta joyda biz aynan bir so'zni xato ko'rinishda yozib ketgan bo'lsak, qanday qilib bularni hammasini bitta funksiya orqali to'g'irlashimiz mumkin? Buning uchun bizga zamenit oynasidan foydalansak bo'ladi. Ya'ni mana o'sha главный bo'limda o'ng tarafida найти va zamenit bo'limlari bor. Bu orqali o'zgartirish kerak bo'lgan so'zlarni o'zgartirishimiz mumkin bo'ladi. Demak, buning uchun birinchi bo'lib osonroq yo'li aynan o'sha noto'g'ri yozilgan so'zni belgilaymiz. Xohlaganimizni olamiz, masalan mana hayot so'zi noto'g'ri yozilgan. Ikki marta bosib ushbu so'zni belgilaymiz va mana bu yerdan o'ng tarafdagi главный oynasining o'ng tarafdagi zamenit yoki qisqa klaviaturasi mana ko'rib turganingizdek Ctrl H ya'ni Ctrl H tugmasini bosgan holda ham ushbu zamenit oynasini ochishimiz mumkin. Mana Ctrl H ni bosamiz. Va bizda mana hayot so'zini avtomatik tarzda bu yerga yozib bergan bo'ladi. Bu yerdan esa zamenit na qismiga aynan to'g'ri yozilishini yozamiz. Ya'ni hayot holatda emas, mana yumshoq h bilan yozdik. Endi ushbu yozuvlarni amalga oshirgandan keyin pastdagi zamenit tushsa ustiga bosadigan bo'lsak, matnimiz ichidan poisk amalga oshirib, ularni o'zgartirib chiqadi. Da tugmasi ustiga bosamiz va umumiy mana gotova yozuvdan so'ng butun matnning aynan xato qilingan qismlari o'zgarganligi ma'lum qiladi. Demak, bizda 6 ta so'z xato yozilgan ekan va ularni hammasini to'g'irlaganligi ma'lum qildi. OK tugmasini bosamiz va bu oynadan chiqib ketadigan bo'lsak, ko'rasizki, mana hamma joyda hayot so'zi qayerda ishlatilgan bo'lsa, hamma joyda o'sha xatosi o'zgargan holda turibdi. Mana bu yerda ham hayot so'zi yumshoq h bilan yozilgan. Mana bu yerda ham, demak, yumshoq h bilan yozilgan. Umuman qanaqa so'zni siz xato yozib qo'ygan bo'lsangiz, shuni butun matn bo'ylab xatosini o'zgartirish uchun aynan mana shu zamenit, ya'ni Ctrl H bo'limidan foydalanishingiz mumkin bo'ladi. Demak, главный bo'limidan asosiy bizga kerak bo'ladigan qurilmalar mana shulardan iborat. Keyinchalik bularni bilan ishlagan holda yana o'zingiz tanishib chiqishingiz mumkin. Unchalik qiyin narsalar emas. Va bizga eng asosiy ishlashda kerak bo'ladigan narsalarni tushuntirdim. Shuningdek, keyingi oynalarga o'tib ham biz ishlashimiz mumkin bo'ladi. Bu yerda misol uchun vstavka bo'limidan, demak, ko'pchilik variantlarda Word dasturining deyarli hamma versiyalarida mana bu vstavka oynasi bo'ladi. Bu vstavka oynasi
nomi ham o'zgarmagan necha yillardan beri aynan mana shu bo'limga o'tgan holda biz bu Word faylimizga matnimizga qo'shimcha ma'lumotlar qo'shishimiz mumkin yoki qo'shimcha grafikalar, diagrammalar, rasmlar, tablitsalar va hokazolarni qo'shishimiz mumkin bo'ladi. Undan tashqari kerak bo'lishi mumkin, masalan, raqam qo'yish, ya'ni sahifani raqamlash, stranitsaga raqam qo'yish imkoniyati ham mavjud. Buning uchun mana nomer stranitsa ustiga bosadigan bo'lsak, bizga turli xil variantlar chiqadi. Ya'ni faylimizni varog'imizni tepa qismiga, faylimizni past qismiga yoki turli xil qismlarga qo'yish imkoniyatlari ham bor. Aynan bizni yurtimizda ishlatiladigan format bu ko'pincha vnizu, ya'ni pastki qismda qo'yilishi odat tusiga kirgan rasmiy formatda shu ko'rinishda bo'ladi. Boshqa davlatlarda esa ko'pincha tepa qismida qo'yilishini guvohi bo'lishimiz mumkin. Aynan pastki qismini tanlash uchun vnizu stranitsini tanlaymiz va bu yerdan turli xil mana chap tomoniga qo'yish, o'rtaga qo'yish yoki o'ngga qo'yish kabilarni tanlashimiz mumkin bo'ladi. Lekin mana bunaqa umuman boshqacha chapdan o'ngga o'qiladigan ko'rinishda ham yoki o'ngdan chapga ko'rinadigan ko'rinishda ham qo'yishimiz mumkin. Asosan o'rtaga qo'yiladi mana shu ikkinchi ko'rinish. Shuni tanlab qo'yadigan bo'lsak, mana har bitta varog'imiz uchun alohida bet raqamini qo'yib chiqaradi bu yerda. Qo'yilganligiga ishonch hosil qilgandan keyin mana bu yerdan zakret okno bo'limini bosib, demak bu rejimdan chiqib ketsak bo'ladi. Endi bu qo'yilgan raqamlarni o'chirib tashlash uchun shu raqam ustiga 2 marta bosamiz va mana bu chiqqan qo'shimcha tepadagi oynadan nomer stranitsi ustiga bosamiz va udalit nomer stranitsini bosadigan bo'lsak, bizdan ushbu stranitsalar o'chib ketadi. Nijni kalendritul bo'limidan chiqish uchun esa mana bu o'ng tarafdagi zakret akno kalendritulni bosadigan bo'lsak, yana oddiy ishlash rejimiga o'tamiz. Ya'ni bu qo'shimcha yozuvlar rejimi desak bo'ladi. Ya'ni o'sha qismdan oddiy ishlash rejimiga o'tishimiz mumkin bo'ladi. Shuningdek, vstavka bo'limidan boshqa turli xil qo'shimcha elementlar qo'shishimiz mumkin. Ulardan eng muhimi, eng kerakligi ko'p bizga asqo tushib mumkin bo'lganlardan biri bu smart art. Mana bu yerda yozilgan smart art ustiga bosadigan bo'lsak, bizga turli xil ko'rinishdagi infografik chizmalar yoki diagrammalardan foydalanishimiz mumkin bo'ladi. Mana chap tomonda bular ma'lum guruhlarga ajratilgan, spisk, ya'ni ro'yxat ko'rinishiga, protsess, sikl va hokazolarni tanlagan holda o'zingizga ma'qulni qo'yishingiz mumkin. Misol uchun hozir biz qo'ymoqchimiz ideal protsess emas, spisk ko'rinishini qo'ymoqchimiz, ya'ni masalan rasmli spisk. Mana bu непрерывный список ustiga bosadigan bo'lsak, bizga mana bu ko'rinishdagi chizma diagramma qo'yib berildi. Buni ustiga bosgan holda joyini o'zgartirishimiz ham mumkin, o'ngroq, chaproq qilib o'zingizga to'g'rilagan ko'rinishga tortishimiz ham mumkin. Yoki katta kichikligini masshtablash orqali, ya'ni yonboshiga burchagiga sichqonchani bosgan holda tepaga pastga tortish orqali buni katta kichik holatga o'tkazishimiz mumkin bo'ladi. Yoki tepadagi, ya'ni konstruktor smart art bo'limiga kirgan holda masalan rasmlarni ranglarni o'zgartirishimiz yoki umuman rangsizlashtirishimiz, oq ranglardan foydalanishimiz yoki turli xil ranglardan foydalanishimizni ta'minlashimiz mumkin. Shuningdek, buning ichiga matnlar kiritishimiz, misol uchun mana bu yerda direktor, keyingi qismda esa masalan yordamchi, so'ngisiga ishchi ko'rinishida yozishimiz ham mumkin. Endi esa tepa qismiga bizga rasm qo'yish imkoniyatini beradi. Ya'ni mana bu ko'rinib turgan rasm belgisi ustiga bir marta bosadigan bo'lsak, ushbu oyna bizga ochiladi. Va bu qismda agar bizda internet ishlayotgan bo'lsa, internetdan biror rasmni qidirgan holda qo'yishimiz ham mumkin yoki mana bu isfayla bo'limiga kirgan holda o'zimizni kompyuterimiz xotirasidagi rasmlardan foydalansak bo'ladi. Mana izobrazheniye bo'limiga kirdik va bu yerdagi ma'lum bir rasmlardan foydalanib mana joylashtirishimiz mumkin. Yoki bu qismda ham mana avtonom robota ustiga bosgan holda xotiradagi rasmlardan foydalansak bo'ladi. Endi hokazo avtonom robotiga o'tamiz. Yana uchinchisiga endi internetdan biror rasm olardik. Buning uchun mana bu poisk izobrazheniye Bing ustiga bosamiz. Va mana bu paydo bo'lgan joydan o'zimizga kerakli narsani iloji boricha rus tili yoki ingliz tilida qidirishimiz kerak bo'ladi. Masalan inglizcha worker so'zini kiritib enter tugmasini bosamiz va bizga bir qancha variantdagi demak rasmlarni chiqarib beradi. Ulardan birortasini tanlaymiz va pastdagi vstavit bo'limiga bosamiz. Mana ko'rib turganingizdek rasm joylashdi.
Albatta buni ham to'g'rilasak bo'ladi, mana format resumka orqali abrazit bo'limiga bosib joyini o'zgartirib qo'yishimiz ham mumkin. Mana ko'rganingizdek o'zimizga kerakli rasmlarni joylashtirishimiz ham mumkin ma'lumotnoma orqali. Stavka bo'limida mana rasmlar, figuralar, mana figuralarni chizishimiz mumkin. O'zimiz o'sha ma'lum bir ko'rinishga o'tkazishimiz mumkin. Va hokazo masalan diagrammadan foydalanishimiz mumkin. Turli xil mana o'zimiz xohlagan chiziqli mana bunaqa ko'rinishdagi yoki mana lineyni ya'ni oddiy chiziqli krugovoy ya'ni aylana ko'rinishidagi xohlagan 3D ko'rinishidagi yoki 2ta 3ta balon ko'rinishidagi larni tanlab okeyni bosgan holda mana ko'rib turganingizdek o'zimiz kerakli diagrammani qo'yib olishimiz ham mumkin bo'ladi. Yana Ctrl Z'ni bosib chiqib ketamiz bundan. Ctrl Z yana oxirgi harakatlarimizni bekor qiladi. Demak, stavka bo'lim bilan tanishib chiqib, o'zingiz boshqa narsalarni ham qo'llashingiz mumkin. Masalan, Word Art bu turli xil avvalgi Wordlarda ham ishlatilgan turli xil chiroyli ko'rinishdagi matnlarni, ya'ni o'sha sarlavha yoki referat ustiga, mustaqil ustiga yozish uchun ulardan ham foydalanishingiz mumkin bo'ladi. Endi keyingi bo'lim bu konstruktor yoki boshqa versiyalarda dizayn ko'rinishida yozilgan bo'lishi ham mumkin. Bu yerda eng keraklisi bizda masalan svet stranitsa, ya'ni aynan qog'ozimiz rangini ham o'zgartirishi mumkin va aynan butunlay ishimizga ta'sir qilmaydi, shunchaki ko'rinishini o'zgartirishi mumkin. Ya'ni kech paytlarda o'sha yorug'lik yuqori bo'lgan joylarda aynan qora rangni qo'yib ishlatishimiz ko'zimizga ham kompyuter energiya sarfiga ham yaxshi ta'sir ko'rsatadi. Agar kunduz kunlarda esa oq rangdan foydalanishimiz ham mumkin bo'ladi. Shuningdek, bu bo'limda matn orqa qismiga, orqa foniga ma'lum bir yozuvlarni qo'ysak bo'ladi. Masalan, mana abrazis yozuvi. Bu hech qachon o'chmaydi, ya'ni matnni orqa qismida joylashtirib turgan yozuv hisoblanadi. Aynan mana shunday ko'rinishdagi fayllar bo'ladigan bo'lsa, ulardan qutulish imkoniyatimiz ham mavjud. Ya'ni biror ochgan faylimizda mana shunaqa yozuv bizga xalaqit beradigan bo'lsa, aynan konstruktor yoki dizayn qismiga kirgan holda, podloshka ustiga bosgan holda, mana bu yerdan eng pastda udalit podloshka yozuv ustiga bosadigan bo'lsak, ushbu yozuv o'chib ketadi. Matnni ko'rishimizga hech qanday ortiqcha xalaqit hosil bo'lmaydi. Matnni ko'rishimizga xalaqit beradigan ortiqcha narsalar shu orqali yo'qoladi. Endi o'zimizni biror bir yozuvimizni qo'yish uchun esa, ya'ni mana bu abrazis, chernavik yozuvlarini o'ziga o'rniga o'zimiz xohlagan yozuv yoki rasmlarni qo'yishimiz ham mumkin. Buning uchun esa aynan podloshka bo'lmaga kirgan holda nastraivaya podloshka ustiga bosamiz va bu yerdan xohlasak rasm, ya'ni rysunikni tanlab rasm yoki tekstni tanlagan holda ma'lum bir matn qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Aynan matn qismiga bosib, mana ikkinchi qatordagi birinchi qatorda tili buncha muhim emas, qaysi turishi ham pastki tekst qismida esa aynan kiritilish kerak bo'lgan matnni yozamiz. Misol uchun video dars uchun deb qo'yamiz. Va undan keyin bir yozuvimizni shriftini tanlashimiz mumkin. Calibri va butun mana kompyuterimizda mavjud xohlagan shriftlarimizni ishlatishimiz mumkin. Masalan, Jill Sans'ni kiritamiz. Shuningdek, razmer. Razmerni kattaroq qilsak, demak, yaxshiroq ko'rinadi. Shuning uchun 100 dan baland bo'lgan mana 120 yoki 144 ni tanlab qo'yishimiz mumkin. 120 ham bo'ladi. Shuningdek, rangini berishimiz mumkin bu yerdan. Va aytgandek turli xil ranglar chiqadi. Ko'rinishni mana qizil rangni qo'yib qo'yamiz yaxshiroq ko'rinish uchun. Shuningdek, bu yerda poluprozrachniy qismiga mana bu galochka belgisini qo'yishimiz kerak. Ya'ni rasmimizni xiraligini oshirib beradi va matnimiz yaxshiroq ko'rinishga o'tkazadi. Buni hozir farqini ko'rsataman yana. Pia diagonali, ya'ni diagonal holda yozilishi. Bu ham shu diagonalda qolgani yaxshi, ya'ni diagonal ko'rinishdagi matn qo'yilgan bo'ladi. Okeyni bosaman. Mana video dars uchun yozuvi. Demak, kerakli holda ko'rinishga keldi. Mana uzoqlashtirsak, bu har bir betimizda matnimiz orqa qismida joylashgan bo'ladi. Xuddi qizil rang juda ham bilinib ko'rinib turadi. Siz esa o'z xohlagan, ya'ni o'sha podloshkaga kirgan holda, nastraivaya podloshkaga kirgan holda o'zingiz xohlagan yoki mana qora rang, oddiy ishlatiladigan qora yoki undan xiraroq rangni tanlashimiz ham mumkin. Mana prementni bosamiz, mana rangi o'zgargan holda ko'rishimiz ham mumkin. Endi buning o'rniga rasm qo'yish ham mumkin. Buning uchun rysunik qismini tanlaymiz va bu yerdan vibrat qilib, xuddi boya tanlagan yo'limizdan yurib, biror bir kompyuterimizdan yoki internetdan foydalangan holda rasm qo'yishimiz mumkin. Bu yerdan security so'zini kiritamiz va enter bosamiz.
Yani xavfsizlikka oid rasmlar bu yerda ko'rinadi. Yani kattalashtirib olsak ham bo'ladi. Yana uni qulf belgisini misol uchun qo'yib, stavitni bosamiz. Va bu yerdan masshtabni ham belgilaymiz. Agar rasmimiz juda kichkina bo'ladigan bo'lsa, uni kattalashtirish uchun 100 dan balandroq son qo'yishimiz kerak bo'ladi. 150, 200, 500 va hokazo. Misol uchun mana 150 ni bosgan holda 1 minutni bosib ko'ramiz. Mana matnimizni o'rtasiga joylashdi. Buni yana ham kattaroq qismni egallaydigan ko'rinishda qo'yishimiz ham mumkin. Buning uchun 150 emas, endi 200% qilamiz va yana 1 minut ustiga bosamiz. Mana ko'rib turganingizdek, ushbu orqa qismiga qo'yilgan rasm yana ham kattaroq ko'rinishga keldi. Agar ushbu ko'rinish bizga ma'qul bo'lsa, endi zakret tugmasi ustiga bosib, bu yerdan chiqib ketamiz mana. Va mana bu yerdan ko'rishimiz mumkinki, har birta betimizga biz tanlagan rasm qo'yilganligini guvohi bo'lamiz. Shuningdek, bu yerda granit stranits qismidan esa ma'lum bir ramkalarni qo'yishimiz mumkin. Mustaqillash va referatlarda kerakli ramkalardan foydalanishimizga to'g'ri kelishi mumkin. Buning uchun esa mana shu oynaga kirgan holda bu tip qismidan o'zimizga kerakli ramkani mana to'lqinsimon, oddiy chiziqlar yoki qalin chiziqlardan birini tanlashimiz mumkin. Mana 2 ta 3 ta chiziq o'zimizga ma'qulini tanlab, bu yerdan rangini ham berishimiz mumkin. Mana umuman boshqacha rang, mana sarg'ish ranglardan berishimiz ham mumkin. Shuningdek, uni qalinligini ham mana 0.25 dan 4.5 gacha qo'yishimiz ham mumkin. Juda ham qalin ko'rinishga ega bo'lishini mana bu yerda ko'rishimiz mumkin. Kichikroq bo'ladi. Va OK ni bosamiz, mana ko'rib turganingizdek, butun matnimizga kerakli ramkani joylashtirib berdi. Va bu yerdan yana kirgan holda rangi ma'qul bo'lmasa, rangini ham o'zimiz yana o'zgartirishimiz mumkin bo'ladi mana. Yoki bo'lmasa, mana bunday maxsus rasmlardan foydalanishimiz ham mumkin. Va bu yerdan uni qanchalik rasmni katta yoki kichkina ko'rinishda qo'yishini ham belgilab berishimiz mumkin. Masalan, mana 10 normal ko'rinishga ega bo'ladi va OK ni bosamiz. Mana ramka o'rniga mana bunday rasmlar bilan ham matnimizni atrofi chegaralanishi ham mumkin. Bu yerda asosiy dizayn yoki konstruktor qismida asosiy o'zgartirishimiz mumkin bo'lgan narsalar mana shular. Shuningdek, maket yoki ba'zi Word dasturlarda bu razmetka stranitsi menyusi bo'lishi ham mumkin. Siz shulardan tanlagan holda asosiy matnni, asosiy faylda ishlatilayotgan qog'ozimizni sozlamalarini o'zgartirishimiz mumkin bo'ladi. Nima? Masalan, bu yerda biz yozayotgan matnni razmeri, ya'ni asosan A4da ishlaymiz biz. Ba'zi joylarda esa A3, A5 ko'rinishdagi formatda ishlash ham mumkin. Ularni bosadigan bo'lsak, bizga demak, mana bunday boshqacha A3 ko'rinishiga o'tib qoladi. Razmerdan yana A4ga o'tkizsak, demak, yana o'zimiz bilgan ko'rinishga yana qaytadi. Turli xil demak, o'lcham formatlarida bu yerdan tanlashimiz ham mumkin mana. Xohlaganimizda ishlashimiz mumkin. Ba'zi bir joylarda mana A3 ishlatilishi mumkin. Bu yirikroq qog'oz formati hisoblanadi. Bundan tashqari bu yerda ko'pchilik hollarda kerak bo'ladi orientatsiya, ya'ni knijniy holatda ko'rish mumkin matnlarni yoki albomni. Bizda hozir knijniy holatda tanlangan, agar albomniga o'tkazilgan bo'lsak, mana bunaqa yonbosh holatda o'tkazilgan bo'lishi mumkin. Bundan qachon foydalanadi? Qachonki chizmalar, har xil sxemalar yoki qanaqadir diagrammalarni joylashtirishda aynan mana shu albom ko'rinishidan foydalanishadi, ya'ni joyni tejash uchun yoki ma'lumot yaxshiroq ko'rinish uchun ham mana shu holatga o'tkazilishi mumkin bo'ladi. Yoki yana knijniy holatga o'tkazib qo'yishimiz ham mumkin bo'ladi. Shuningdek, bu yerda kolonki oynasi ham bor. Buni tanlagan holda, demak, xuddi gazetalarga yozish ko'rinishiga matnimizni o'tkazishimiz mumkin. Masalan, mana 2 ta kolonka, ya'ni 2 ta ustunga ajratgan holda qo'yishimiz mumkin yoki 3 ta ustunga ham ajratishimiz mumkin mana. Aynan o'zimizga kerakli holda yoki boshqa turlarini tanlab, ular bilan ham ishlashimiz mumkin bo'ladi. Endi ishlab bo'lganimizdan keyin ushbu faylimizni qanday ko'rinishda saqlashimiz mumkin? Ya'ni buning uchun ushbu ishlagan faylimizni ustiga o'zgartirishlar kiritish uchun fayl ustiga bosamiz. Bu yerda esa bizga mana saqlanit va saqlanit kak oynasi ochiladi. Saqlanit ustiga bosadigan bo'lsak, bu aynan mana bu ochgan birinchi ish faylimiz ustiga ushbu fayl saqlanadi. Agar saqlanit kak ustiga bosadigan bo'lsak, unda bizda ma'lum bir fayl ichiga, ya'ni ma'lum bir papka ichiga ushbu faylni boshqatdan boshqacha nom bilan saqlash imkoniyati ochiladi. Masalan, birinchi ish emas, bu yerda endi tayyor ish deb nomlaydigan bo'lsak, ushbu fayl boshqa nom bilan
saklanışını mümkün bo'ladi. Ya'ni saklanayt avvalgi shu ochilgan faylni ichida saklanadi. Agar saklanayt kakni bo'lsa degan bo'lsak, yangi nom bilan uni nusxasini saqlashimiz mumkin bo'ladi. Shuningdek, pastda tip fayli qismida document word turadi. Bu ya'ni word fayl degani bildirib turadi. Bu yerdan biz formatni o'zgartirishimiz ham mumkin. Mana bu agar PDF holatini tanlaydigan bo'lsak, bilasiz, PDF formati bu tayyor holdagi fayllarni saqlashga juda ham qulay. Har qanday gadjetlarda, har qanday uskunalarda ochib tanishish imkoniyati bo'ladi. Word o'rnatilmagan dasturlarda ham ushbu PDF ko'rinishda saqlasak, ochish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Demak, bu bo'yicha alohida video darsda tanishtirganmiz, uni ham ko'rib, batafsil ma'lumot olishingiz mumkin bo'ladi. Biz endi hozir PDFda saqlamaymiz, balki dokument Word ko'rinishida saqlaymiz. Va mana demak, yangi versiya ko'rinishida saqlash haqida ma'lumot beribdi. Bunda biz buni OK bosamiz. Va mana ishimiz nomi ham tayyor ish ko'rinishiga saqlandi. Shuningdek, ushbu faylimizni yana o'sha fayl oynasiga kirgan holda parol qo'yib qo'yishimiz ham mumkin bo'ladi. Ya'ni faylni maxsus ichidagi ma'lumotlarni aynan faqat parol bilan ochib ko'rish imkoniyati ham mavjud. Buning uchun demak, mana bu svedeniya bo'limiga kiramiz va mana bu zashita dokumenta ustiga bosadigan bo'lsak, bu yerda zashifrovats ispolzovani parola yozuvi bor. Mana shuni bosgan holda ma'lum o'zimiz xohlagan parolni qo'ygan holda faylni himoyalab qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Va bu faylga aynan parolni bilmagan odam ochib ichidagi ma'lumot bilan tanishish imkoniyatiga ega bo'lmaydi. Bu narsa bo'yicha ham boshqa video darsida tushuntirib o'tganmiz, u bilan ham tanishib ko'rib chiqishingiz mumkin. Asosiy boshlang'ich tushuntirmoqchi bo'lgan bilimlarimiz shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat. Savollar va fikrlarni kommentariyada yozib qoldiring.